Bugunuz taqdim etadi. Yettilik do'st bo'lib turib, bugungi kunda itmushuk bo'lib turishlaringizga sabab nima? Bizning asosiy janjalimizga sabab 2000 dollar beraman, Moskvaga ketaylik birga dedi. Endi bu gap chiqib, men deb o'ylagan edim. Bu menga 2-3 marta aytdi, Boburni chaqiraylik, mayna qilaylik. Ermak qilaylik, uni uyushtirgan odam men ekanman. Dilimni mana shogirdim. Necha yillar qo'limdan yonimda yurgan yigit u. Necha o'zaro kelishib olmayapsizlar? Meni siz pastava qildirib nimaga erishmoqchisiz deb baqirib ketdi menga. Domlani ham ustidan yozib bergan edi sizga faqat ruchka qog'oz bo'lsa bo'ldi ekanda. Va boshqa intervyu berish niyatim ham yo'q. Mana shu oxirgi intervyu. Har yili shu narsa bo'ladi. Har doim tez-tez janjallashib turasizlar. Nima uchun? Mana ko'pchilik avval assalomu alaykum hurmatli bizning kuzatuvchilarimiz, mana shu kanal YouTube kanalida ham muxlislari va bizning o'zimizni kuzatuvchilarimiz. Bu yerda nima deydi? Har yili bitta yengillik bo'lib turadi. Buni ko'pchilik hozir kuzatuvchilar mana internetdagi, ya'ni kommentariyalarni ham bir zerikkanda o'qib chiqsam 75% odam piarmi degan narsa bo'ldi-da. Mana endi savol, piar degan narsani so'zga o'zi qachondan chiqdi bu so'z? Oldinlari unaqa so'zni ko'pchilik eshitmagan, bilmas edi. Hozir rost, yolg'on ham aralashib ketib qoldi-da. Kimdir yolg'ondan urushsa ham haqiqatga o'xshab chiqyapti, kimdir haqiqatdan urushsa ham yolg'onga o'xshab chiqyapti. Men yolg'on narsani o'zuncha aliga qilmayman. Piar, mana bunaqa narsalarga aralashishni yoqtirmayman. Chunki qancha ko'p PR qilsang ham bir xilda o'sha bir marta qilgan PR'ing o'xshab ketishi mumkin, bir marta o'xshamasligi o'zingga minusga ishlashi mumkin-da u narsa. Endi hozir urushib qolishimiz sababi endi bilsangiz agar 7 yil oldin bizni tanishganmiz. 7 yil oldin telefon bo'lgan Moskvaga xizmatga. Endi unaqa narsa administratorskiy sohada juda ko'p mamlakatdan chiqishardi. Tojikiston, Qirg'iziston, to'y bor edi, xizmat bor edi, kelib keta olasizmi desa, ha deylardi, nech pul mana shuncha, davay anaqa bering, zaklat bering i biletimizni qilib bering derdi. Yoki agar yaqinroq qo'shni davlat misol uchun Qozog'iston bo'lsa, Qirg'iziston bo'lsa, mashina qilib beringlar, yetilardi o'tgacha, ichkarigacha. Keyin men navbatdagi odam telefon qilib so'radi. Ifsu, men hali paytda tanimayman. Mumkin internetda ko'rgandim, men tanimayman. Lekin o'sha navbatdagi bitta odam telefon qiladi, ertaga zakladini ham jo'natmaydi. Bilet ham anaqa qilmaydi, chunki katta summa Moskvaga borib kelish. O'zbekistonga samolyot bor, o'tta gasinitsa bor, boshqa bor. Keyin men ana qildim, pasportingizni tashlang dedi. Keyin pasportni tashlab yuborgandi o'sha paytda. Keyin 2 kundan keyin menga biletni anaqasi kelgan, rasmi kelgan. Keyin qarasak, o'zi bu seriozniy tema bo'lib ketgan. Endi men o'zimni summamni aytganman, unga mana shunchaga borib xizmat qilib beraman deb. Bo'pti, bordi, kutib oldi, o'qildi, buqildi, hammasi yaxshi, ko'ngildagidek o'tdi. O'tga borgan ekan, o'zi 3 kunga olingan bilet. Mana bugun uchib borgan bo'lsam kechqurun bir uxlab turdik. Ertasi kuni borgan joyim Kremlga bordik, aylangan, undan keyin kechqurun 12 da o'zi tadbir. Tadbir tugagandan keyin o'zi o'tdi, restoranda soat 12 dan ishlar ekan. Kechqurun 12 dan ertalabgacha ishlar ekan. Sal bizaga muhit boshqachada bizada. Bizaga 11 gacha ishladik, o'tdi boshqacha ekan. O'shaning uchun o'tdi, men o'tirgan bo'lsam, bir xizmat qilib bo'lgan bo'lsam, 2 da chiqqanman. Xizmatimga 1 soat xizmat qilib turib, o'sha 3-4 bo'lib ketdi, shu bilan qaytib keldik. Ertasi kuni uyqudan turib, sraza kelgan magazinga kirib, u bu narsalar olinadi, baribir endi sovg'a salom. Shu bilan uyga qaytilgan. Joy bo'lgan o'tdi. Shu tanishimiz. O'tda biz soatlab gaplashib o'tirishga, u dardini yetishga, yo men dardimni aytib u bilan o'tirishga vaqt bo'lmagan deyarli. 7 yil bo'lgan shunda tanishgan edik. Shu 7 yil bo'lgan, 7 yil davomida biz Telegram endi u paytda Telegram ham bunaqa rivojlanmagan edi.
Telegram'da. No, gaplashib turganmiz. Ijtimoiy tarmoq orqali. 7 yillik do'st bo'lgansizlar, to'g'rimi? 7 yillik do'st bo'lib turib, bugungi kunda itim ushib bo'lishlaringizga sabab nima, Rustam aka? Mana yaqinda kelib ketganlarda siz ko'rishdingiz, to'g'rimi? Men o'zim kutib oldim bu yerda. O'zingiz kutib oldingiz. Hozirgi janjal nimadan kelib chiqdi yo shu o'rtada biror nima bo'ldi? Mana hozir shunga kelyapman. Buni kutib oldik. Çünkü bu juda ham O'zbekistonga kelishga qo'rqdi aslida boshida. Çünkü bu necha yil davomida kelmagan. Internet sahifalarida juda ham bu yerdagi muhit haqida juda ham ko'p narsani gapirgan uchun baribir bu odam cho'chiydi-da. Baribir davlat nazorati degan narsa bor hamma davlatda. Keyin keldi bu, kelgandan keyin Ruslan dedi, "Men shunaqa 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 kuni ketmayman" dedi. Keyin bo'pti dedim, "Men o'zim kutib olaman bo'lmasa" dedim. Chunki hech kimga duxi yetmadi buni ani kutib olishga. Agar buni ras odamlari bo'lsa, boshqasi bo'lsa, bu boshqa odam kutib olardi buni. Chunki hech kim yo'q edi bu yerda, tanish boshqa, yaqinroqda. Toshkentda, misol uchun, men uni kutib olib, oborib joylashtirdik anaqaga uyga. Chunki uyga joylashtirish sababi ham gostinitsa qabul qilmadi. Gostinitsalar qabul qilgan yo'q, chunki bizga muammo kerak emas. Uyog'ida bu yo'q, bo'lmasa pasporti bor, ID kartasi bor, boshqasi bor. Lekin gostinitsalar qabul qilgan yo'q buni. Keyin men bordim, sutichni kvartiralar bor, chunki bu pasporti bunaqa cho'zilib ketishini u ham bilmagan edi, men ham bilmaganman. O'shaning uchun bizga haligi sutichni kvartira oldik. Endi 5-6 kunda chiqib qoladi dedik, u 5-6 kunda chiqmadi. U sutichni kvartirani ham borib o'zim gaplashib berdim. Mashinaqa odam kelyapti deb aytishga majbursiz, chunki aytmasangiz ham bo'lmaydi-da uni. Ertaga bitta muammo bo'lib qolsa, kim gaplashgan, men gaplashgan bo'laman. O'shaning uchun mashinaqa odam keldi, O'zbekistonga jasmiga keldi. Shuniga olamiz desak, bo'ldi, aka dedi. Ortiqcha muammo bo'lmaydi men dedi. Kapilini men bo'ynimga olaman. Bu taralla dalla qilgani kelgani yo'q bu yoqqa. Dokumentatsiyasi bo'yicha keldi. Dokumentani qiladi, ketadi deb etildi. Uyga qo'ydik. Uyga joylashtirgandan keyin o'tdi turdi, ya'ni 5 kun turdi. Endi har kuni kelaman uni oldiga. Barmoq hech kimi yo'q bu yerda. Issiq sovug'idan xabar olinadi. Endi misol uchun ko'chaga chiqib, nonga chiqib kelib bo'lmaydi-da unda. O'sha o'zi u bekinib aliga qilib yuribdi, chunki bu yerdagi atmosfera, bu yerdagi mentalitet baribir bu narsalarga sal boshqacha qaraydi. Keyin shu bilan o'tib turishni boshladi. Keyin o'rtada bizning asosiy janjalimizga sabab bizning shoferimiz bor edi. U shofer qanaqa bo'ldi? Men mana linza taqqan paytim rulda bemalol haydolayman mashinani. Ko'zim -2. O'shaning uchun linza taqqan. Ha, shuning uchun linza taqaman, 30-chi linza. Kechqurun menga qiyin. Linzani kun davomida taqib yursangiz ko'zni ortib qo'yadi. Kechqurun men soatlab linza taqib, erta tongga qadar yursam o'sha ko'zim qizarib ketadi. O'shaning uchun bir xilda linzani yechib tashlab, achki taqadigan odatim bor. U mashina haydashga xalaqit qiladigan narsa. Keyin yonimda bir bola bor edi, u bolani shofyor. U shofyorni oldimda meni olib borib aliga qil. Chunki uyga joylashtirayotganimizda ham bu bola bor edi. U bolani olib borib birga yur, bu narsasini anaqasi olib kirib berasan, olib chiqib berasan, yeydigan narsalari bo'lsa deb hali yiqilgan joyimizda. Keyin yaqin bo'lib keldi. Endi u bola ham began emasda. Bitta rayonda o'zimizning narigi domda turadigan bola o'zi. Keyin shu bilan u o'tirdi, gaplashishdi. Mashina olaman qoldi. Kreditga, ya'ni arendaga beriladi-yu sutichni mashinalar. Deganida keyin men dedim, o'zim mashinam zo'r haydab yuraman masalan. O'zim mashinamni zo'r haydab yurganimdan keyin o'zi men birovni mashinasini bo'ynimga olib haydashga o'tirsam, men kruglo sutka buni olib bo'lishim kerak-da o'zi bu. Qatkadir boramiz, qatkadir chiqamiz, masalan, mening o'zimning xizmatlarim ham bor. Etki-betki borishim bor, o'zimning ishlarim, oilaviy ishlarim bor masalan. Men yura olmayman bu ketdan dedim-da, keyin yo'q, men bo'ynimga ola olmayman bu narsani desam, yonimdagi bola ketdi-ki, sizchi dedi. Deganda keyin dokumentlaringiz bormi? Ha, bor. Bo'ldi, men qilib beraman dedi bola. Endi bu bolaga ham qiziq bo'ldiki, buni hayotda ko'rish juda ko'pchilikka qiziq bo'ldi. Aytsam ishonmaysiz. 40ga, 30ga, 50ga chiqqan kishilargacha tomosha qilib aligani qildi-da, mana anaqaga borganimizda 5 barmoqqa. Bu yerda
Bu qiziq bo'ldi. Keyin shu bola bilan, karochi, bular mashinani olishdi, birga yurishni boshlashdi. I keyin bir kun xonim yeyman dedi. Chorsini xonimi debdi. Men Chorsiga olib boraman. Qanaqa qilib olib boraman misol uchun? Meni ham to'g'ri tushunish kerak. Men buni kutib olgan bo'lsam, hurmat yuzasidan. O'sha 7 yil oldin hali yana qilingan joyi. Keyin shu bilan nimaga Chorsiga bormayman deb turdinglar? U bozor-ku. Anora bozor, u yerda har xil odam bor. Bu o'zi oddiy ko'chadan qochib yur, mashinadan tushmas edi bu. Kelgan paytda Toshkentga mashinadan tushishga qo'rqar edi bu. Keyin shu bilan bitta ukamiz bor edi. U ham sanoat sohasidagi bola. Ularning tegi xonimchi bo'lgan. Eski xonimchilar bo'lgan. Ko'pincha o'zimiz onam xonimga egiz kelib qolsa ham chaqirgin, xonim qilib bersin deb qo'yardi. Keyin u chaqirardi, zo'r xonim qilardi, men o'shani chaqirdim. Qilib ber, xonim egiz kelyapti. Ha, bo'pti dedi, u bechara bola ham qattandir kelib mantiqasi qon balobatdan olib kelib qo'ydik. O'shalarni xamirini yoyib, bu qilishni boshlab qilib o'tirgan edik. Bu haligi shofyor bolamizda o'rtog'i bor edi. Yaqin o'rtog'i. O'sha o'rtog'ini olib kelib qoldi o'tga. De, birinchi kun bo'yotgan bu o'sha xonim kuni. O'tirdi, eshitib o'tiribdi. Endi haligi bola ham bo'ylari baland, normal, simpatichni haligi bola. Men uni tanimayman u bolani misol uchun. Keyin o'tirib turib, men sizga 2000 dollar beraman. Gap ustida de endi. 2000 dollar beraman, Moskvaga ketaylik birga dedi. Yuring dedi. Keyin menga qarab aytdiki, bu ham zo'r pul topadi, bu ham zo'r pul topadi. Bularni qosh ko'zi chiroyli, bo'ybasti kelishgan, bular rosa milliarder bo'lib ketadi deb bir oy ichida dedi. Shunaqa narsani ishlashga aliga qildi. Keyin qo'lida telefonini oldi-da, aliga endi u yoqda ishlaydigan qizlari bor-ku, o'shlarga telefon qilib, "Ota esimda bir bola senga zo'r anaqa er topdim. 2000 dollarga men hozir qo'liga beraman. 1000 dollar sen menga berasan." deb u bilan endi anaqa imom nima deydi? Telegramda aloqasida aloqaga chiqishdi, video vizifda. De, keyin men endi kuzatib o'tiribman. Bu где-то bir 3 kun, 3-chi kunimikan, shunaqa bo'yotgan voqea bu. Keyin kuzatib o'tiribman. Endi u odamni birinchidan men tanib, kim o'zi? Вообще-da. Misol uchun, hozir meni orqamdan bu kelsa, siz ham buni bilmaysiz kimligini. Balki quloqdir. Balki boshqadir. Misolda har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Zimdan kuzatib turibman. Bu bir marta bo'ldi bu gap. Xonim yildi, ikkinchi marta xuddi shu gap urildi. 2000 dollar olib ketaman deb. Bir pas o'tirsak, 3-chi marta o'zi davka boshlanyapti bunga. I o'tdagi hayot haqida fikr bildirilyapti. Sizlar qanaqa qilib yashaysizlar bu yerda? Zerikarlik. Bu hayot menga to'g'ri kelmaydi. Men u yerda o'rganganman. Bu o'zi ikkita mamlakatning o'rtasidagi taqqoslik ko'rsatilyapti bu yerda. Bu eng katta psixologik udar bilsangiz. Bizdagi qiyinchiliklar, bizdagi yo'qchilik, bizdagi misol uchun pul topish qiyinchiligi, bu hamma mamlakatda bor, plus minus o'ziga yarasha. Rossiyadagi hayotni men hayot demayman. Birinchidan O'zbekistonda 4 ta fasl bo'lsa, 4 ta faslimiz bor-da. Yozimiz bor, qishimiz bor, bahorimiz bor, kuzimiz bor. O'tda mart, aprel oyida borsangiz ham yomg'ir, sovuq, qor, bunaqa hayotni men aslida o'zimga aliga qilmayman. Pazvalets qilmayman bu narsani. I keyin eshitib o'tiribman, o'sha bu birinchi kuni o'tdi. Indamadim. Ertasi kuni qarasam, u bola ham polni biz bilan yuribdi. O'sha u haligi kirib ketdi bu ichiga, o'sha xayolat dunyosiga kulib qarab turibdi, o'qib turibdi. Ikkinchi kun o'tdi endi mana. Uchinchi kun o'tyapti. Tek keyin o'sha har kuni shu tema. 2000 dollar, bir oyda mashina olish, uy olish, shu masalalar o'rtaga chiqib ketgandan keyin men unda o'tib oshxonaga kirdim. Biz zalda o'tiribmiz, zaldan chiqdimda oshxonaga как раз уша пайт шамоллашин бошланаётган томоқ чайишга кириб кеттим ичкарига. Кирсам ҳалиги тема дальше бўляпти-да. Кейин ҳалиги ёнимдаги шофёр бола чиқди орқамдан. Чиққандан кейин то қарасам, ўжи
kuz boshqacha da u bola. Keyin ha deb kuldim men unga. Ana 2000 dollarga anaqa ham topildi dedim. Klient ham topildi. Shundoq ketsalaring dedim, yo u ketsa dedim. Mazza qilib hayotda yashaysanlar dedim-da, meni gapirgan gapim shu bo'ldi. Degandiki, jinnimisiz Rustam aka, men unaqa odam emasman. Men sizni hurmatingiz uchun men olib yuribman deb u gapirib qoldi. Keyin san dedim, nimaga mendan so'ramasdan dedim. Begona odammi? Buyga olib kiritvasiz. Men u bolani tanimayman, kimligini ham bilmayman. U haqda hech qanaqa ma'lumotga ega emasman. Qaysi kallar bilan bu odam olib kiryapsan? Deb men aytdim. Endi misol uchun bo'lishi mumkin yonida hamroh bo'lib bu narsa ko'tarishib olib kirib qaytib chiqib ketish bu boshqa narsa. 5-10 minut o'tirib. Lekin kurgula sutka yo bo'lmasam 2 kun, 3 kunlab o'tdi yurishi o'sha bu noto'g'ri narsa. Psixologiya shunaqa narsaki, mana o'zingiz ham yaxshi bilsangiz kerak, institutda psixologiya darsi bor. Odam bir kunda hali ushab bo'lmaydi. Uni ma'naviy bo'shlig'iga kunlar, oylar davomida aliga berib boriladi. Narkoman ham birdan narkoman bo'lib qolmaydi-ku. Birinchi ozgina tortadi, undan kuchlirog'ini tortadi keyin. Oxir-oxiri borib ninaga o'tirib qoladi. Buni aniqasi shu, teoremasi. Ya'ni shunaqa bo'lgandan keyin men bunga aytdimki, shoferga. Nimaga olib kelding? Yo'qot ko'zimdan dedim. Men aytdim bu gapni tan olaman. O'sha bolani. Ha, yo'qotdim. Ertaga menga muammo kerak emas. Ertaga bu pulga uchib turib, nabodo bo'lib chiqib ketsa ertaga o'tga borib bir narsa bo'lib, endi bilib olmaydi misol uchun. Hozir pul kimga kerak emas. U bo'lsa 20, 21 yosh, 22 yoshli boladir u misol uchun. Keyin ketib qolsa ertaga biror muammo bo'lsa, ota-onasi kim bor edi, kimni orqasidan kelgan, kim haligi qilgan, meni tepamga keladi. O'shaning uchun yo'qot uni deb aytganimdan keyin u bola yo'qotdi. U bola keyincha endi buni aformat bunga bo'lgani uchun men bu bolaga tayyorlamadim. Sababi aformat bunga qilingan. Mashinani aformati bor. O'shaning uchun men bunga tayyorlamadim. Sen o'zing olib yursang, olib yuraver dedim. Lekin u bola qaytib kelmasin bu yoqqa dedim. Desam, keyin ha bo'pti bo'ldi shu bilan qarasam, qani u bola? Qani u bola? Har kuni 2 kun, har 2 soatda shu narsani so'raydi. Qani chaqiring, kelsin. Chaqiring, kelsin. Chaqiring kelsin. Shofyor ayta olmayapti. Men kelmasligini xohlayman deb ayta olmayapti unga. Men endi aytmayman. Sababi meni miyamdan o'tgan narsani men hozir unga aytsam, u balki noto'g'ri tushunishi mumkin degan miyamda narsa o'y bor. Keyin oradan vaqt o'tib, bir kun men vaqtli ketadigan bo'lib qoldim uyga. Vaqtli uyga ketyotsam, bu shofyor bolamiz uyga borib turib, u bolani olib yana bu uyga qaytib kelgan. De, keyin o'sha yerda aytib berishgan. Rustam akam yo'q qildi. Rustam akam keltirmayapti meni bu yoqqa. O'shaning uchun biz kelmayapmiz, de, gapirib berishgan bunga. Keyin shu sabab sizlarning o'rtalaringizda nizo chiqdi. U nizo kelib chiqqanini ham aytmadi. O'sha paytda o'zida misol uchun telefon qilib, siz nega bunaqa dedingiz? Yo, yetib keling men bitga. Men mana shunaqa narsaga eshitdim. Men sizdan kutmadim bunaqa narsani. Deganda, men o'sha yerda aytardim, ha, men aytdim. O'rta, hammaga tinchlik kerak. Bo'ldi, всё. Shu yerda to'xtataylik bu narsani deb, men unga aytgan bo'laman. Endi u indamagani uchun men bu mavzuni ko'tarmadim. Endi u o'zi bilan o'zi bo'lib ketdi. Endi akazvitsa u bolani ham kegisi kelgan bo'tga, o'tirgisi kelgan, gaplashgisi kelgan. Endi uni maqsadi nima kelishda men bilmayman, menga qorong'i, lekin demak ishtiyoq u bolada ham bo'lgan. Kelib o'tirib, buni gap so'zini eshitib o'tirish. Bu bunda bitta narsasi bor, agar psixologik unga diqqat bilan razm solsangiz, ma'lum bir vaqtda ichida sizda shunday o'ziga qamrab oladi. So'ziga ishontirish xususiyati bir xil odamlarda kuchli bo'ladi. Ya'ni o'ziga bog'lab olish. Bunda oratorlik xususiyati katta. Yaxshilab qarab tursangiz, alamzadalik kuchli bu insonda. Atrof muhitga, ya'ni hech kimga achinish yo'q bunda. Achinish degan his yo'q. Baribir biz ko'chada bir kuchuvmiz, u yaralanib yotgan bo'lsa ham joningiz achiydi-ku. Misol uchun balki bunda ham achir hayvonot dunyosiga yo boshqasiga. Lekin insonlarga bo'lgan nafrat bor bunda. Chunki bu Moskvaga borib qochib borgan paytda
odamlardan juda beshafqat jabr ko'rganligi uchun, odam yillar davomida bu jabrni tortganligi uchun nafrat haligi bo'lib qolgan. Kuchayib qolgan. Alamzadalik kuchlik, nafrat, abida deydi-yu insoniyatga. Shunaqa narsa kuchli bo'lib qolgan. Shuning uchun men buni bu xarakterini bilganligim uchun men bitta bek-bekordan yo'q odam jivormak bo'lib ketmasin degan maqsadda men buni haqiqatdan chetlashtirgan edim o'sha bolani. Endi bu gap chiqmaydi deb o'ylagan edim. Chunki agar chiqib qolsa ham o'zingizga bir narsa deb aytarsizlar, bo'ldi, onasi jo'natmayapti, otasi jo'natmayapti deb aytarsizlar deb qo'ygan edim o'ziga. Shu gaplarimgacha yetib berishgan. Shundan keyin urush bo'lib ketdi. Demak, bu PR emas. Yo'q, bu PR emas. Hurmatli kuzatuvchilar, PR bo'lsa, men bildirib qo'yaman u PRligini. O'zim ham chiqib aytishdan ham uyalmayman u PR miyarligini. Xo'p. Shunda hozir ular tomonidan aytilayotgan, sizga qilinayotgan gaplar qanchalik o'rinli? Endichi, mana mamnaqa narsa. Hozir, misol uchun men sizga chiqib turib, siz bilan urushib qolib, men sizga любой bitta gapni gapirsam, sizdan ko'ra mani gapimga ko'proq odamlar ishonadi. Sababini aytaymi? Chunki siz internet olamida sizni kuzatuvchilaringiz manikidan kamroq va men ko'proq chiqib turib, ko'p haqiqatni ustama urushganligim sababli, ko'p haqiqatni ketidan qulganligim sababli odamlar shunaqa mininiyaga borib qoladi. Endi bu yerda Jasminni oldingi o'sha san'atkorlar bilan urushgan paytida ham qaysidir joyida haqiqat bor. Lekin men mana Moskvada buni taniganimda nima deydi? Buni doskonalni bilmaganman-ku, misol uchun soatlab gaplashib o'tirmaganmiz. Pulim bo'lganmi ketgan. A bu yoqda biz kunlar yurib baribir bilasiz xarakter qanaqa nimaligini. Ko'p gapida yolg'oni borligini men o'sha yerda botga kelganda bildim bu narsani. O'sha men uni gaplashib, aliga qilib. Keyin atrofda mana choy ichadi, siz bilan o'tirib. Сразу siz qayilishingiz bilan o'sha siz haqingizda kommentariya berish boshlaydi. Atrofiga mana sovg'a salom ko'tarib kelladi-ku bu kimga. Mana dishovli narsani ham olib kelibdi, o'qibdi, bo'qibdi degan narsalarda mayli hurmat qilibdi, kelibdi, olib qol bo'ldi, salom bo'ldi. Menga buni qiziqi yo'q, odamman tanimayman. Menga soatlab bu narsalar haqida gapirilardi. O'zi borib 5-6 kun o'tdi. Endi men ham ketolmaysan-ku, bo'yningga olib buni O'zbekistonda, Toshkentda kutib olganingdan keyin. O'zi keyin bu uyda turgisi kelmadi. Endi u uyda turgisi kelmaganligining sababi sud ishni kvartiralarining holatini yaxshi bilasiz. Shuning uchun oylik kvartira bilan sud ishni kvartirani juda ham tozaligi, ozodaligi bo'yicha farqi juda katta. Shuning uchun bu turgisi kelmay boshqa uyga ko'chamizga o'tdi. Keyin o'tdi nima bo'ldiki, bular bu orada Bobur degan o'sha paradis ukamiz bular bilan kontaktda bo'lib turgan. Chunki menga ma'qatdan sezib qoldim. Bu menga kuchmart deydi-da, Boburni chaqiraylik, mayna qilaylik, ermak qilaylik, ustidan pul chochaylik, davay chaqiraylik deganda, men yo'q deganman. Men birovni qo'shiq aytirib, ustidan pul chochib, mayna qilib, ermak qilishga men mutlaqo qarshiman. Xoh o'zini ustidan mag'za vaqda boshqa qilib, lekin san'atini haligi qilish kerak emas-da. Shuning uchun yo'q, kategorikchisiga men yo'q dedim. Chaqirmaymiz dedim. Keyin men bar analiz qilasiz uyga borib. Nimaga bu gapni gapiryapti desa, endi men savolimga javob topa olmadim bu paytda. Chunki bu Boburni yoqtirmas edi. Men internetga qo'yganman Boburni qanaqa haqorat qilib, qanaqa so'kib haligi qilganlarini ham. Keyin akazitsa bular gaplashib yurishgan bo'ldi. Bu ortada Bobur yig'lab dardini aytgan, o'sha chiqib ketgan Boburni videosi, haligi san'atkorlar haqida gapirgan haqoratomuz gaplari, tuhmatli gaplari bo'yicha uni uyushtirilgan odam, men ekanman. Men 1000 dollar pul berib, qaysidir gasinitsaga boribman-da, 1000 dollar berib 5 ta odamni turg'izib qo'yib, sen bo'lasan, sen bo'lmaysan, sen bo'lasan qilib, men bunga aktyor tanlagan ekanman. O'sha narsa uchun men 1000 dollar berganman, keyin u 400 dollarga tushdi. Keyin men uni o'zim montaj qilganman. Ekan, shu narsalarni chiqib turib, bunga endi qanaqa tushuntirganingizni.
onasını olib kelishgan. Onasi yig'lab bolamning yuzini yoruqqa bering. Buni Rustam Pastavich qilgan, Rustam buni Aliyev qilgan. Menga endi o'sha paytda juda ko'p davkalar bo'ldi. Boburni buni videosi tarqab ketgan paytda telefon qilib onasini o'zi ukrajat qilgan. Mana misol uchun san tepasida turibsan deb. Ben miltiq taramlıyam hiç kimin tepasiga borib. Shuni narsadan kelib chiqib aytamanki, men uni videosi bilan mani aloqam yo'q. Shu jarayonda men borib yordam ham bermoqchi bo'lganman. Yur, kechirim so'ra, kimga nima qilgan bo'lsang, kechirim so'raginda bo'ldi, yopaylik buni. Men ham paradismman. Ertaga seni boshingga kelib tushgan kaltangning bir uchi bar meni ham kallamga kelib tushadi. O'shaning uchun davay deganimda bu meni g'urur balandlik qildi, men bunaqa zilzdaligini qo'ymadi. Hiç kimden keçirim soramayman dedi. Keyin bu endi bitti men bilan düşman emas ki. O'tda 6200 dollar tilla o'g'irlab chiqib ketilgan masaladagi odam bilan düşman. Sherali Komilov degan detektiv unga qancha haqoratli gaplar gapirilgan videoda. U juda ko'p insonni haqorat qilib o'ziga düşman orttirgan. Shuning uchun nega aynan mendan ko'ryapsan desam, endi uni javobini o'zi ham bilmaydi. Endi hozir o'sha temalarni yig'lab, siqtab, aliga qilgandan keyin bu insonni onada baribir, onani ko'zi yoshi toshni ham yoradi deydi-ku aliga. Toshni ham eritadi, bari tosh insonni ham ko'nglini eritadi. Balki mumkin agar shu narsalarda agar qanaqa tarzda yetkazib bergan bo'lsa, shunga ishonib ham qolib, ancha-muncha gap-so'zlar bo'lib ketdi. Istoriyada aytib o'tilganini ko'rdim. Jurnalist Amirxon va bloger Nil Xuramovni ham g'ibat qilgan ekansiz. Amirxon birinchidan yaxshi yigit. Biz u bilan ko'pincha syomkada Wi-Fi'da ko'rishardik, boshqa qilardik. Deyarli men u bolani juda yaxshi tanimayman Amirxonni. Yetta-betta ko'rishganmiz, men u gaplashmaganman. Nil Xuramov haqida bo'lsa, Nil Xuramov umuman tanimayman. Kecha qanaqa edi, bugun qanaqa bo'ldi deb shunaqa deb gapirgan. Yo'q. U gapchi mamnaqa narsa bo'lgan. Lil Xuramovni tanimayman deganim noto'g'ri tushunishmas. Lil Xuramovni hayotda tanimayman. Atak mana o'zini o'zi kashf qilgan bola. Men ko'p efirimda aytaman Lil Xuramov haqida, patam shu o'zini o'zi kashf qildi bu bola. Men besh ketdim bu bolaga. Bitta o'zini o'zi olib chiqdi-da. Zizdalik ichiga o'zini o'zi olib chiqqan yigit. Men unga besh ketaman. Bos ukam zo'r ish qilsan Lil Xuramov. Endi ozodmi dotun ham? Malades. Amirxonga keladigan bo'lsak, Amirxonning akasi Bobur Paradis bilan partnyor bo'lgan bular. Oldin bu kimidir qiyofasiga kirib olgan bo'lmagan-da haliga obraziga. Mamlaka kresloni orqasiga kiyimlarini taxlab qo'yardi 10-15 xil. Bu yerda chiqib bir Manzura bo'ladi, bir Mavluda bo'ladi, bir Yulduz Momo bo'ladi, bir kimdir bo'ladi, Rayhon bo'ladi. Kim alishtirib, shunaqa o'yin qilishardi. Bu o'yin qilish jarayonida u partnyor bu kiyinayotganda o'sha Amirxonning akasi chiqib haligi tomosha qo'yardi o'tda to'ylarda oldin. Keyin akasi bu Turkiyaga ketib qoldi. Turkiyaga ketgandan keyin hozirgacha Bobur bilan aloqasi yo'q. Gaplashmaydi, urushib qolishgan, aloqani uzib tashlashgan. Keyin bu bolani Amirxonning akasining rasmini bu qo'yardi postiga. Agar ko'rgan bo'lsangiz, qo'yardi, qo'yib oradan ozgina vaqt o'tib zerikib qolsa, Amirxonning akasining eski o'sha parodiya qilib yurgan paytdagi rasmini qo'yib, bu taniysizlarmi, kimmi akasi deb post qo'ygandan keyin odamlar Amirxonning akasimi, umi, bumi deb, qarochi yozib aniq qilishgan. Keyin Boburda bitta odati bor edi. Haliga yonida kim bu qiz telefoni berib tur deydi. Shartda haliga o'zini saytiga kirtirib layklar qo'yib, "Voy siz malodessiz, siz nomer 1sizsiz" deb uni profilidan o'ziga kommentariy yozib qaytarib beradigan odati bor edi. "I men bir kun mashinada ketyapmiz, men telefonimni olganda bu Amirxonning akasi bo'ladi" deb meni profilimdan o'ziga kommentariy yozgan. De imanga o'chirib berdim. Men uni bilganim nimadir yozyapti shekil dedim-da, ahamiyat qilmadim. Keyin uyga kelib bir payt shundoq ochsam, mandan o'ziga kommentariy yozib qo'ydi. Amirxonning akasi bu deb. Bu haligi yerga urish, qanaqadir bitta manmi bu hayotda haligi tepki yeydigan, yo'soqish eshitadigan, bular ham eshitsin degan maqsadda
bu şu narsani qilgan. И мен сразу комментариям ўчириб ташладимда, телефон қилиб сўкдим. Сан жинни билмимисан? Нимага мен номимдан сан комментарий ёзиб олсин, Амирхонни акасими бу, балойиги баттарийди деб дедим. Менга вообще қизиқ эмас бу нарсаларнинг, мени вообще аралаштирма дедимда, таҳқиқ туш мавзуни ёпдим. Амирхонни кеги мен озгина хафа бўлиб қолди, чунки Дилшод Дилемий мени шогирдим. Nechi yillar qo'limdan yonimda yurgan yigit u ham. Xuddi mana shu yigitlar qanaqa yurgan bo'lsa, Dilemi ham videoga olgan, Dilemi muzikalarimni qo'yardi u paytda, men disk bo'lardi to'ychilarda anaqasi. O'sha payt dinozavr paytda u bolalar mani yonimda edi, kichkina edi hali u paytda Dilshod. Keyin mana shu voqealar bo'lib ketgandan keyin to'y bo'ldi Dilshodni, to'y bo'lgandan keyin o'sha yerda ko'rishib qoldik Amirxon bilan. Bitta stolda o'tirib qoldik, men bilan ko'rishmadi Amirxon. Xafa bo'ldi chunki o'sha kommentariy paytda menga to'g'ridan to'g'ri chiqa olmadi. Keyin oradan o'tib ketgandan keyin Amirxon ko'rsatuvga chaqirmoqchi bo'ldi. Ochiqchasi gaplashamizda internetni portlatganlar degan ko'rsatuv bor-ku, ana shunga chaqirmoqchi bo'lganda menga qildi. Men bo'pti boraman dedim ko'rsatuvga. Men qo'rqadigan joyim yo'q chunki halol mehnat qilib pul topganimdan keyin uni man zashita qilishga majburman o'zimni kasbimni misol uchun harakatimni. Va Boburga qilishganda Bobur unga aytganki, agar borib bizani haqorat qilib, odamlar bizni haligi qilayotgan bo'lsa, men Amirxonni akasi haqida gapiraman degandan keyin Amirxon shunday qo'lini yuvib qo'ltig'iga urdida, umuman ko'rsatuvga chaqirmay qo'ydi. Men shanba kuni syomka deb aytgan. Men shanbagacha tayyorlanib, endi nimalar haqida gapirish, o'ylab bar miyingizni fikrlaysiz-ku. Shuna qilib turgan paytimda syomka atmayman bo'ldi. Men tushunmadim, nimaga atmayman bo'ldi desa, akasitsa bu akasi bilan unga tahdid qilgan. Agar meni bir haqorat qiladigan narsa bo'lib qolsa, men seni aking haqida gapirib beraman deb aytgan bu bola. Bu gap Boburdan chiqqan. Ozodbek Lil Xurramovga keladigan bo'lsak, Lil Xurramov ham rosa aytib yurdi-da bu. Ozod haqida gapiraylik, Ozod haqida gapiraylik deb. Keyin aytdimki, men tanimayman. Menga yomonligi tegmagan. Bobur, nima uchun men u bola haqida yomonlab fikr berishim kerak desam, tovuq ko'tarib, nimaga u tovuq ko'tarib yurganding, bugun odam bo'lib qolding deb qayta-qayta istoriyalar qo'ydi o'sha paytda. Xalq buni yaxshi biladi, Boburni kuzatuvchilari. Yaxshilab eslab qolinglar shu narsani. Даже mening telefonimga ham yuborishgan bu videoni, bir kun topib qo'yaman shuni, Ozod haqidagi gapni. Tovuq ko'tarib yurgansam, akasi vayn qilgan ekan. Lil Xurram. Xo'p, siz g'ibat qilganingiz rostmi? Yo'q deb. Mana shu voqealarni aytib turgan odam o'zini nag'masini mani bo'ynimga poq etib osib qo'ydi. Bu gapirgan, короче, mashu etgan. Buni bo'yin endi hozir mana bunaqa paytda qancha tuhmat bo'lsa, odamni ustiga yog'ilaversa, ketma-ket o'zi ishonadi xalq degan fikrga keldi. Chunki bu san'atkorlarda ichidan blok bo'ldi-da. O'zingiz bildingiz-ku qaysi san'atkorlar haqida gapirilgan. Endi hozir bu o'zini tushgan holatiga meni ham tushishimni xohlayapti. Sababi Yaratganga shukr degan kinoni ko'rgansiz-a? Eski kino, Rustam aka o'ynagan kino. Do aligandan tushib, kelyapsa, metroni deb aniq to'xtab qoladi. Aniqing nima sani orzuing desa, bu dunyoda hamma ko'rib qolsin dedi-yu. Bu alamzadalik, bu aligi o'zgalar nima deydi, e'tiborini har qanday yo'l bilan tortish, e'tibor yoshligida e'tibor ko'rmagan odam katta bo'lgandan keyin mana shunaqa bo'lib qoladi. Qanaqa qilib bo'lsa ham odamlarning diqqat markazida e'tiborida bo'lish uchun har qanday ishni qilishga qodir insonlarda bular. O'shaning uchun bu gapni unga aytgan Jasminga bu qanaqa qilib yengish mumkin deb o'tdi masga mana baribir miyada analiz qilganimda kelib chiqayotgan gaplar. Qanaqa qilib buni yengsak bo'ladi? Qanaqa qilib sindirsak, qanaqa qilib bu shou biznesda buni yomonlatib chiqarsak bo'ladi? O'tdi Lil Xurram bilan Amirxondan tashqari Jasmin aytgan Ozod Nursaidovni yomonlagan degan, Yulduz Momani yomonlagan, Halimani yomonlagan. Halimani hamma, ko'pchilikni yomonlagan. Juda ko'pchilikni aytgan xullas kerak. Qayerdan yomonlaganmiz yoki yo'mi? Men yomonlagan bo'lsam, internetga chiqib gapirganman o'sha paytda 3 yil oldin Yulduz Usmonova bilan bo'lgan masaladagi gap so'zlarda ham men haqorat tagiga qolganman
Bir hafta devam ede. Bir haftadan keyin mani intervyum çıkkandan keyin haliga asıl voqealik nimadan iborat bo'lganini ko'rgan bilgan xalq ichida men yana holatimga qaytdim. Bildi xalq qanaqa yolg'on tuhmatligini. Mana endi hozir men gapira olgan gapimni gapirganman. Любой joyda. O'sha ekranga chiqib ham, o'zini basharasiga ham, boshqasiga. O'tda g'ibat qilishga vaqt yo'q san'atkorlar. Kimni gapirasiz? Munisani gapiraymi, Rayhonni gapiraymi? Bunaqa vaqt yo'q. U absolyutni bu maqsad meni atrofimdagi eng yaqin odamlar. Ahamiyat qilgan bo'lsangiz, Dilfuz Ismoilova, Yulduz Usmonova. Hozir misol uchun salom aligimiz yaxshi. Misol etib etib ko'rib qolsangiz, salom aleykum ustoz deb o'tib ketaveramiz. Bayram-bayramlarda tabriklab qo'yamiz. Bo'ldi. Lekin oldingidek bordi keldi, haligilarni men to'xtatganman. Chunki borgan sarim g'urbatda ichiga, g'ibatda ichiga, o'yinni ichiga kirib ketdi. Dedi, ko'payib ketyapti-da. Mana oxirgi kommentariyingizda ham hatto yozishgan ekan, oxirgi post qo'ydingiz-ku Instagramingizga. O'shanga yozishibdi. Bizni o'zbeklardan nuqul shunaqa dedi-dedi chiqadi. Uyalib ketaman, nega bunchalik ko'p urishyapsizlar deb. Nalibayevna degan akkaunt qoldirgan ekan. Men masalan urush tarafdorimizman. Men har doim yaxshilik tarafdoriman. Nega shuni mana ayt, yana bittasi aytibdi. Uzr endi. Jinnixona bo'lib ketdi. Nega odam shuni telefon qilib tushuntirmayapti? Nega telefonda hal qilmayapsizlar, Madishka? Endichi bu odamlar ham har xil fikr beradi. To'g'ri, bu qattadir bu rost gapirayotgan, to'g'ri yo'nalish berayotgan odamlar ham bor. Lekin u to'g'ri yo'nalish bergan bilan siz bilan men kelishishim kerak. Aslida shu Jasmin bilan men o'zaro ya'ni Boburni chaqirib turib, gapni o'rtaga tashlash kerak. Nega o'zaro kelishib olmayapsizlar? Yoki nega telefon orqali kelishmayapsizlar? Imkon yo'q, chunki O'zbekistondan chiqib ketish bilan Instagramdan cho'rniga tiqib qo'ygan, Telegramdan cho'rniga tiqib qo'ygan. Agar haq, to'g'ri o'ziga to'g'ri bo'lsa, nega mana cho'rniga tiqadi? Yo bo'lmasam, nima uchun Boburni chaqirib turib to'xtatdi? Nima gap gapirildi? Men haqimda nima gap gapirildi bu haqida deb turib o'rtaga qo'yish kerak. Xalqqa sharmanda bo'lyapsizlar, nima keragi bor buni qurishib? Bu sharmanda bo'lish aniq. Bu janjal hech kimga foyda keltirmaydi. U ham sharmanda bo'ladi, bu ham sharmanda bo'ladi. Aytamanki, bu yerda xona juda ham katta o'yinlar qilib tashadi bu yerda. Domlani ham ustidan yozib bergan edi, sizga faqat ruchka qog'oz bo'lsa bo'ldi ekanda. Asmo Men demokratik davlatda yashayotgan odamman. Men o'z haq-huquqimni yaxshi bilaman. Qatta qanaqa qilib foydalanish huquqimni yaxshi bilaman. Menga biroq haqorat qilinsa, tuhmat qilinsa, boshqa qilinsa, nimaga men hozir haliga borib janjal qilib urib ushtopolon bo'lsa, u o'zimga yaxshimiz. Hozir birovni urib so'kadigan davr emas-da. Eng muhimi qonunni o'z bilan hal qilish. Bu yaxshi narsa. Nega oxirgi paytda istoriyalarda ko'p so'kinyapsiz? Chunki nima deydi? Men o'z odatda sukini shunaqa joy yoqtirmayman. Chunki baribir uni madaniyat qoldirmas. Auditoriyada yosh katta ayollar bor. Bor. Endi men uzr so'rayman. Avvalo mana shu yosh katta bu jonlardan, onaxonlardan menga 63, 70 yoshli onaxonlar ham yozdi. To'xtating Rustamjon, unaqa qilmang, unaqa qilmang. Kim qanaqaligini baribir xalq biladi, qatta nima gap so'zligini xalq biladi degandan keyin bir o'ylaysan-da bu yoqda o'sha boshqa tema chiqdi. Yo'q, xo'p, nega to'xtatmayapsiz Rustam aka? Mayli, men shu qaysidir mana shu ipni kimdir uzish kerakda, balki siz uzishingiz kerakdir. Nega to'xtatmayapsiz? Mumkin murosa qilishga harakat qilib ko'ramiz. Mana 7 yillik mana ko'p yillik do'stlar sizlarda do'st degan tushunchani yozishibdi. Do'st degan tushuncha sizlarga nega begona? Endi uni bilmayman, u bitta odamga bog'liq emasdi. Do'st himoya qiladi. Lekin da, himoya qiladi. Men do'stligimni qildim, Anora, bilasizmi? Toshkentda hech kimni duxi yetmadi, buni oldiga kelib, uni kutib olib, uni kechasi ertalabgacha buni qorovlab, uyga joylashtirib, o'tdan ko'tsa boshqa joyga olib bordim, mana shunaqa narsalar. Buni bitta menga qattiq haligi qilib qolgan narsasi, buni yonidagi shofyorimiz ham katta rol o'ynaganda. Ya'ni kim yangi uyga ko'chadigan bo'ldi. U uy uchastka ekan, kuniga 120 dollardan. Keyin men gaplashdimda, keyin uyga egasi aytdiki, men dedi, uyga bermayman dedi. Bu Rakat mahallada joylashgan dedi. Ikkita domda o'rtasidagi uy. Domdan ko'rishadi uchastkani ichini. Deganda men berolmas ekan desam, yo'q, shu yerda olaylik, shu yerda olaylik. Haqiqatdan rosa chiroyli uy ekanda. Hamma narsasi yangi, chiroyli. Keyin bo'pti deb, amallab gaplashib uyga olib berdim unga.
Obergandan keyin uy tipilini berdim, boshqa qildim. Yonimda endi yordamchi yigitlarim bor edi, o'zim bolalarim. Ya'ni mana yonimdagi bolalar o'sha to'yga chiqqanda, xizmatga chiqqan videoga oladigan. Yo gitarist bo'lishi mumkin. Yo haliga qonun, dol tabla chaladigan bola, yo administrator bo'l. Men hech qachon bir o'zim yurmaganman-da, juda kam holatda bir o'zim yuraman. Chunki bir xilda videoga olib deyishim mumkin, bir xil joyda shunaqa vaziyat qoladi, bir xilda reklama chiqib qoladi, birdanigada yurib ketdik birga borib kelamiz deb borib olib kelinadi. Endi o'zim videoga olib yurmayman. Reklamalarni bilasiz qonun qoidasini. O'shaning uchun kema o'tga olib borganimdan keyin mana asosiy voqeani biz o'tda ozgina bir-birimiz bilan aliga ham bo'lib qolsak deyatga borib qoldik. Sababi mana telefonim mani yaqin bilgan odamlar juda yaxshi bo'ladi. Mani telefonim 24 soat bezuv holatda turadi. Hech qachon telefonimni yoqmayman ovozini, chunki yoqtirmayman. Bir marta iPhone ishlatganimda ham iPhone'a juda yaxshi tushunolmayman. Mana ko'rgan bo'lsangiz, mana bunday holatda turadi. Bezuv holatda. Bu darajada vibratsiya ham bermaydi. И o'sha kuni uyiga borib kalta olib qolib, keyin men shoferga aytdimki, bor, Jasminni olib kel bu yerga. Men ungacha uylar hali uy ichiga kirmasdan ko'chani o'zida kalta oldim, pulini berdim. И keyin ichkariga kirib, chunki o'tirosa 300 mingdan odam chaqirtirib tozalatdi-da bu. Juda isqirq holatda ekan nargi uy. Ko'rinish chiroyli bo'lgan bilan, ravshancha hamma narsani alishtirtirib, yuvdirtirib boshqa qildi o'zi. Keyin bu uyga ham kelib, hozir butdan amalig. Menga endi qiyin. Har safar bu uy yoqmasa, men chiqib ketdim kelyapti desa, yana men kimgadir borib turib, betimdan yuzimni shilib turib, akajon, Jasmin kelgan, yuz bera olasizmi? U yo'q desa, o'zimga netdi, g'alatida. Menga ham hali neodokni. Shuning uchun men shu telefonni cho'ntagimga solganman, mana shunaqa kamzulcham bo'lgan, cho'ntagiga solganman-da, oshxonaga kirib turib, mana bu joyiga ilib qo'yganman, doq qilib kegizib qo'yganman-da. Keyin Ragnilani oldiga borsam, bir dunyo haligi idish tovoq uyilib yotibdi. Chunki biz kelishdan oldin odam chiqib ketgan uydan. Turayotgan odam. Keyin bolamga aytdim, anaqiga choynakka dedim, suv quyib, anaqiga men tomog'imni chayaman, ramashka haligi paketchali ramashka oldim. Shamollab tomog'im qizarib, anginam bor, ishib ketgan. Shogirdingiz bormi oldingizda? Ha, shogirdlarimda, o'sha yonimdagi bolalar hammasi. Keyin shu bilan u rakvinadagi idish tovog'ini tozalab qo'ydim. Hozir kelib shunga ham haliga qilmasin. Dedim-ki, choynakka choy quydim, o'zim tashqariga chiqib xonama-xona yurib, xonalarni tekshirdim. Kir bo'lsa, siqib bo'lsa, men kelguncha mayli qanchalik tualetiga kiray, qog'oz-qog'oz tiqilayotib yurdi qog'oz ham. Hamma joy rasvo. Biz kelishimizdan ozgina oldinmi chiqib ketgan ekan-da odam, demakki, u yerda ichilgan kofilar, choylar turibdi-da o'tdi anaqani oshxonasida. O'shalarni tozalash bilan olib boray edim. Ikkiga uy mamundoq qurilgan. Darvozadan kirganingizda bu tarafda bitta uy, to'g'rida bitta uy. Keyin romlari eski akfa romlida. Tashqari eshikni taqillatsa, u yoqda o'tirgan odam eshitmaydi. Eshikdan kirishingizda, darvozadan kirishingizda shuni o'ng tarafda bitta konditsionerda anaqasi qilib aylanib zuv chiqaryaptida. Даже o'sha zvuk eshitdim. Ikkigin o'tda televizor qo'yib qo'yilgan, baland qilib, YouTube ulangan televizor qo'yib qo'ydik. Ashlo qo'yib qo'ydim-da, men aylanib har bitta xonasiga kirib, tualetiga kirdim. Tualetini qaradim, qog'oz-qog'ozlar borki, uni salofan bilan boyladim. Keyin musorqa yaqin bo'lsa tashib kelamiz. Keyin u uydan chiqib, shunda chiqsam, eshik taqillab o'tgan ekan. Keyin yugurib bordim. Hali mana bu naryoqda yotibdi oshxonada. Ishim ham bo'yotgani yo'q, chunki men jubor bordim-ku Jasminni olib kelishga. Bo'ldi, boshqa nima, kim bilan gaplashaman. Keyin shunda eshikni ochsam, "A, uyda egasi aytdiki, eshik taqillasa menga telefon qiling. Eshikni ochmang birovga" degan edi. Keyin men esimdan ham chiqib ketdi u gapda, eshikni bitta ochsam bir yigit turibdi. "Aka, assalomu alaykum. Biz kecha shu yerda dam oluvdik, men uzugim qolib ketibdi" dedi. Pastelda tushib qopti dedi. Shuni topsam olib chiqib bera olasizmi dedi. Qaytda tushibdi desam, nari yo'q dedi. Endi men kirib ketdim, uni uzugini qidirganimi? Yo'q uzuk. O'tdan chiqib bu uyga kirdimda, bu uydan o'sha uzuk qidiryapmanda. Yo'q haligi uzugim. Ketdim tashqariga chiqdimda, "Aka" dedi, "men topolmadim uzugingizni. O'zingiz bilsangiz kerak, qayerda yotganingizni, o'zingiz kiringda, o'zingiz topib chiqing" dedim. Haligi odam "ha, bo'pti" dedi. Keyin kirib o'tdik, bu yerdan oshxonadan mani bolam kelyapti.
Çıkartı durursam ki çay kaynadı. Oz içerisinde de o da ki toktap durdu. Yürü dedim hani kanı kıdırış var. Yani ben o adam tanımıyım ben. Üge kırk geri yaptı. Kim yiyen gidip kal. Vay üge hiç kimi kırgızmadı bir tutuk. Dedim ki nimadır taşak koymasın. Nimadır pasta bakamazsın. Degen maksatta. Ben onu kötü de yürüdüm. Kat ki kırsa o şey ki kırıyorum ben de. Ah üzügünü taktı. Hali ki divanda. Bana kadar kurpa, kurpa çarsın. Tegi deyken hali güzel. Oldu da hake oldum. O zaman üzüksüz uyga borsam hatunum o'ldiradi debdi. Haligi odam rahmatini aytib chiqib ketdi. Shunda eshikni qulfladim darvozani. Shunda ostonaga yetganim bilan yana eshik taqillayapti. Uf dedim, kelishdi shekil dedim. Shunda orqamga qarab eshikni ochsam uy egalari turibdi. Uchta yigit. Kirdida uchalasi uchta tarafga bo'linib ketdi. Uchta tarafga bo'linib ketdi. Uchta tarafga bo'linib ketgandan keyin nimadir qidiryapti-da haligi joyda. Hatır kıdır battı. Kim bu ortada? Ben ulanın kayısı birini ketten yürüyüşü bilmiyim. Bir tersi gittim ki sağım ki kırdım yani bu narsı taşıp koyuşmasın bu narsı dedim. Ben böyle bu miydi cesnin ki yani misal çok ama böyle bu oldu hoşu. Belki bunlar diyen hiç kimse şansı yok dedim. Şu bile o nar bir ülke kırıp gitti. O adamla bile ben buydu ulan orkası da yürüm ben de. Ki ahır sonra o kendime kıdır basıla dedim. Şikaplarımı çıkarış vattı nümandırla. Üzük dedi. Tekendi üzük ki gez kilip ap kitte dedi. Desem yok dedi. Telefonu alıyordu. Okey etmediler mi sizge? Üzük ki ben ap kittim dedi hali gibi oraya. Ki ha bop dedi dedi. Bol da agen bu seni de telefonu koydu da. Bop da okey sabırın yaş oturuyla dedi. Şu bilen çıkıp gitti. Çıkıp gitkenden ki az günden ki Jasmine geldi. İşini açtım. Davrazan kırdı. Çıkarı ana kıldı. Taşkarda düşme dedim. Çıkarı kır. Odamla qarab turibdi. Shu bilan keyin haligi ichkariga kirgandan keyin siz menga nima dedi? Telefonimni ko'tarmaysiz dedi. Keyin shuna bordimda kamzulni oldim. Kamzulni olsam bir 45 marta telefon qilgan. Endi u uyda egalar telefon qilgan hozir odam boradi uzukka yo'qolib qopti, o'shani topib yuboringlar deb menga qilgan. Men ko'tarmaganmanmi? U Jasminga qilgan uyda egasi telefon qilib. Jasminga qilganda Jasminga aytganki mana shunaqa telefon ko'tarmay qilib eting eshikni ochsin bizni odami kirib haligi klient ya'ni o'sha uzugini topib chiqib ketadi desa men ko'tarmaganman telefon chunki men yuribman u yerda u xonami bu xona haqiqatdan eshitilmaydi u narsa agar xolagan odam bo'lsa kesin men o'sha uyga olib boraman kimga agar fakt kerak bo'lsa qan darvozani men taqillataman sizlar uyni ichida o'tirasizlar o'ziga ham aytdim shuni sen ne demek ki onlara fikir de kıvarsan desem. Mağını siz pasta bakıldırıp ne demek ki erişim otursuz deyip bakırıp gitti bence. Sen ne demek ki pasta bakılaman dedim ki ince aklım çıkıp gitti. Sen kimliğin halk bilse dedim. Sen ne demek ki o videoyu çıkıp gitken takdir deyip halk o şu başkaça reaksi kimiydi sence dedim. Sen ne demek ki pasta bakılaman desem. Siz katke video koy, kamera koygansınız dedim. Akazıcı uydu egeleri kamera kıdırışıp duydu. Düşündünüz mü? O uzik prosta bahona bo'lgan. Chunki bu ortada Bobur bilan haligi shafyor bola bular gaplashib uchalasi voy nimaga siz o'zini qoldirdingiz desa voy aniq jasmini bir tezsiz bo'ling boraylikchi boraylik hozir u Boburni pastava qilgan sizda ham pastava qiladi deb mana u bola buni miyasini ochgan u Boburga telefon qilgan mana anaqan bo'yicha to'g'ri shunaqa kelyapti. Ha u shunaqa video qo'yib oladi keyin sani shantaj qiladi u yerda bu yerda deb bular miyani ochib kelgan bu shu haligi chig'riqda vajohat bilan kelgan mani oldimga оказывается men borguncha kirib qaranglar degan mana shunaqa qilyapti degandan keyin haligi bolalar kelib xonadan kamera qidirishgan. Я не знаю. Bu mani fikrim. Chunki nima qidirish mumkin? Uzuk tushib qolsa, uzuk bahona qanaqa qilib ikkita odam kelishi mumkin? Men shunisiga ham tushunmadim-da misol uchun. Akegin bu kelgandan keyin menga indagan yo'q. Keyin bu o'rtada o'sha chiqib turib, mana hozir internetda o'sha kuni uy yopiq edi, 53 minut haligi qila olmadi, 52 minutmi haligi telefonni ko'tarmadi, 52 minut nima qilish mumkin? Ben değerli telefonumu umman işletmem. İşim olsa telefonu olamam. Proposyonel telefonlarını görürüz mü? Bana kalmaz ki. Umman telefon kurtarıp
Yurgen odam kurmaganlar. Bana karayın. Kanca bana 2 martta kılınken, 2 martta kılınken, 5 martta kılınken, bana 6 martta kılınken, kurtarmaganlar. Ben. Yani iş miyim ben? Ben işim çok oldu, kurtarıp kalsam hali gibi kalırdı. Odattım şuna kadar. Uşa narsa bana minusum bu kaldı. Bularga kul kep kaldı. Ulasa çıraylı montaj boladigan narsa bu kaldı. Ana uşandan keyin gap ketdi. İki gün atrofimdagi bollarga yopishganligining sababi ham atrofimda har doim normalni vaspitanniy oilani farzandlari. Endi u o'rtaga Bobur buni qo'shib turib, bu Bobur yaxshi bilardi uni. Chunki atrofimdagilar hammasini yaxshi taniydi Bobur. Chunki baribir bitta sohada yurganidan keyin men uni bollarini taniyman. Kimligini misol uchun. U meni bollarim, atrofimdagilarni taniydi. Shu narsani qilaylik deb fikrlashib turib, ular uchalasi, to'rtalasi kimlar bo'lgan bo'lsa İş onlar sen ortaya alıp çıkıştı bula. Anora. Şunu yapsın mı? Bu da karası okşap getirdi. Yip getse yip getirdi. Takıladı bir adam urup durup da. Ben bitti uzun. 3 yıl aldım. Yıldız bulan bugün alakada bitti uzun. Turgen bozam 17-18 da adamı karşı. Bu sefere bunlar 8 nefer adam bana bitti uzun getirdi şaşırdı. Belki siz hazır şunu da indeme geldiğinizde. Cim bu geldiğinizde belki hazır hamas yakışı bular. Yok. Nimaga siz ham yana oxirigacha boraman deyapsiz? Nima foyda? Qaysi urushib? Qaysi ma'noda to'g'ri aytyapsiz? Qaysi ma'noda to'g'ri aytyapsiz? Anora jim turgan ma'quldir qaysi ma'noda, lekin bilasiz, baribir biz ham haligi xom sut emgan bandamizda haligi o'tirib kommentar tekshirib o'qiymiz, baribir hamma san'atkor o'qiydi. Bir xil kommentariga qaramayman deydi, hammasi o'qiydi inshaalloh. Любой san'atkor bilan ko'rishsam-chi, mana shunaqa kommentariy o'qib o'tirgan bo'ladi-da. Nima qilasizlar yashirib? Aytaveringlar, o'qiyman deb. O'sh o'qiganingizda hamcha odamga juda katta psixologik udarlar keladi. Bilasizmi, odamlarning gap so'zidan. Ha, qo'rqdingmi? Demak, rost ekanda, shuning uchun qisib o'tiribsan-da, javob bera olmasdan deb ertaga bu boshqachasiga, boshqacha taktika bilan olib ketishadi. I asosan unaqa narsa negativ yozayotgan odamlarga ahamiyat qiling. Rasmi yo'q, levi profilda hammasi. Original profilni yozgan odamlar unaqa juda kam, sanovlidi. Shuning uchun men o meni ham haqiqatim bor-ku. Shuning uchun men ham o'zim haqman. Bu gaplarni hali istoriya-pistoriyaga qo'yib o'tirmagandim. Mana kelib, sizga birinchi marotaba sizga aytib beraman. Asosiy voqeani xalq eshitgandan keyin o'zi fikr qilsin, analiz qilsin o'tdi. U odamlar hali shu yerda Toshkentda hali shu yerda o'lib ketmadi. Hamma ko'rib bilgan anaqalar shu yerda. Endi haligi bitta bolamiz bor, kichkina bolamizda 16-17 yoshli bola. U bola endi mana mana bu necha yildan beri o'sha yonimda bo'lamiz. Ya'ni kelyapti, o'zini ishini qiladi. Mana akalari bor, Davron akasi, Islom akasi yonida polni yurib, o'zini ishini qilib ketadigan bo'ldi. Otasi yo'q, misol uchun boquvchi bo'lib, bu tog'alari misol uchun boy bo'lib tepasida bo'lib qarab o'tgani yo'q. Bu ham erkak kishi bo'lgani uchun nima kichkina bolaga ishlash mumkin emasmi? 30 yoshiga ham bor mana oldimda. 35 yoshiga ham bor. 20 yoshiga ham bor. Buni bu 17 yoshmi? 17 yoshiga ham bor. Endi yoshiga qarab oladigan men davlat idorasi emasman-ku. O'zini ishini yaxshi hozir yoshlar nima uchun bilasizmi kerak? Bular internetni yaxshi tushunishadi. Bular montaj, haligi iPhone'da bir narsalar qilib roliklar yasaydi-ku. Mana shu mana hamma videolarimni roligini mana shu bola yasa beradi. Men oldin o'zim qilardim, uni o'tirib telefonda jinlik etib qilib montaj qilardim. Hozir bu bolamiz bir yildan beri videolarimni shunaqa chiroyli montaj qilib beradi. Hatto Dilfuza Ismoilovani bilasiz-ku? Dilfuza Ismoilova bilan ham bir ikki marta Dilfuza opamga videolarni aniq qilganda shu bola qilib berdi montaj. Dilfuza opam rosa yaxshi ko'rib qo'yganlar. Voy bolaching, yoningdagi bolaching bir ham shirin, bir ham aqlli deydilar. Vaspitanniy, ortiqcha gapirmaydi. Chinchina haligi qiladi. Bilasizmi, shu gaplar chiqqandan keyin men buni chaqirdimda oldimga o'sha bolani. Men ertalab menga chiqib turibdi bu narsa. Sabshenie bo'lib kelgan. Keyin kirdimda bolam dedim, "Kel" dedim. Uyga kelgin dedim. Tinchlikmi Rustam aka dedi. Kelur ishimiz bor, bir joyga o'tib kelishimiz kerak desa, men bo'ldi deb keldim. Ishonasizmi, men kechirim so'radim shu boladan. Mani deb muammoga kirib qoldim ekan. Xohlasang mayli ket. Yonimda yurma. Dalshi bo'lish muammoga kirib ketma. Agar yo'q Rustam aka, yoningizda turib beraman. Bunaqa vaziyatda men sizni tashlab ketmayman-da,
aka uka bo'lib yoningizdan pardeshka qilib turaman ruhan deb desang, mayli desam, aka men yoningizdaman. Onasi telefon qildi. Rustam, biz siz bilan birgamiz. Yo'q, bilasiz, kechiring Rustam aka, gapingiz bo'ldim, lekin ko'pchilik borgi mana shunaqa janjallashish, ko'p sizlarda nizo bo'ladi-da. Ko'p nizo bo'lganligi sabab ko'pchilik sizlarga aynan shogird bergani qo'rqadi. Doim janjal, janjal, janjal deb. Nega? Mani shogirdlarim yetarli. Men shogird olmayman hech. Men aytaman, men o'zim shogirdman, shogird olmayman. Rosa yozishadi, shogirdlikka oling, bu jiyanim bor, akam bor, tog'am bor qilib yozishadi. Yo'q, men shogird olmayman. Menga uzoqdan kerak emas-da yonimdagi bolalar. Bular hammasi atrofimda turadigan bolalar. O'zim bilgan, tanigan maktabda o'qiydi, o'zim bilgan yaqin qarindoshim, qo'shnisi yo nimadir, nimadir, mana shunaqa odamlar-da. Menga birdaniga bizaniki dijurmasda oldindan to'yga pulini olib qo'yib hali qiladigan. Hozir chiqib qolib, bir ro'bor, 2 soatdan keyin menga yetib keling, pulingizni beramiz desa, men sraz bularni yig'ib olishim uchun mana atrofimdagi, o'zimni hududimda yashaydiganlardan kerak. Hozir tasavvur qiling, men Alitga chirchiqqa borish kerak, Yunusobodda bo'lsa mana bitta bolam, masalan. Men Yunusobodga borib u yotmutdan kelguncha pikpayt bo'ladi, har xil vaziyat bo'ladi. O'shaning uchun bular atrofimdagi odamlar. Endi nizoga keladigan bo'lsak, men ham shu narsaga tushunmayman. Nimagaki aliga eslasangiz, u eski san'atkorlar ham, ustoz san'atkorlar ham urushganda xalq gapi bilan juda ko'p ish bo'lib ketgan, odamlarning gapi bilan. Kim katta, kim zo'r, kim haligacha shu-ku. Ano primadonna desa, yo'q, bunisi primadonna qilib gish-gishlab o'tiradi. Xalqni kuzatuvchilarda ham gap katta-da. Haligi olmayman deysan shuni gapini, lekin birdaniga miying charchagan paytda yo qanaqadir stress holatingda o'sha gap ham senga haligi berib yuboradi-da, drive berib yuboradi. O'shani ketidan ham ko'p narsa bo'ladi. Endi men ko'p ahamiyat qilmayman. Endi kechirasiz, bitta haligimda tilingan joyiga yara bo'lsa, o'shatga mashindoq qilib ketma, ketma shunaqa qilib turgandan keyin sam voh deysiz. Balki ochiqcha gaplasha olasiz borib, yig'ib hamma. Gaplashdik. O'sha video chiqqandan keyin bu meni 7 oy davomida meni haqorat qilib yurdi bular. Videolari turibdi. Mayli, odamlarni o'zi tashlab beradi. Unaqa videolarni men kuzatmayman, chunki cho'rnidaman. 7 oy davomida haqorat qilib, qilib Anora, keyin siz ham gapirganingizdan keyin sizni bitta gapingizga chidolmaydi. 7 oy ichida men chidadim. Hammayga kelib qo'y desam, o'zi bir barshit qilib tashlab, o'zi oilaviy muhitimgacha kirib kelishdi bular. Men ko'rgan Rustam aka, o'sha kelganingizda boshqacha edingizda. Siz hozir boshqacha bo'lib qolgansiz. Negativligingiz ko'payib ketgan. Ko'payib ketgan. Sababi atrof shunaqa negativga to'lib ketdi shu orada. Endi mani bitta odatim bor-da, bu xarakterim. Siz aytgandek, emotsional odamman. Sraz lovullab yonib ketaman-da, ana shu lovullab yonib ketgan paytimda ko'pchilik foydalanib oladi mendan. Voy deb turib, "Ana mana nima qildi sizni? Yana mana nima qildi?" desa-chi, o'sha paytda bor tankaga o'xshab ustiga boraman-da. A, spokoyno o'tirgan paytimda, "Ey, qo'yver, gapiraversin. Palonda qilib qo'yaman-da." Mana shunaqa narsa. Ko'p odam mana shu tarafimdan aqiladi. Keyin men soddaligim bor. Ko'p xudo desa ishonadigan odam. Ana shu narsamdan ham ko'p foydalanishadi. Endi balki birpas bir ro'yga qobog'ingizga kirib olarsiz, unga hech kim bilan gaplashmaysiz. Hamma narsadan yiroqlasharsiz, balki shunda hammasi tinchib ketadi. Tarki dunyo deysizmi? Bo'lishi mumkin. Balki shunda hamma yoq tinchib ketadi. Bo'lishi mumkin. Balki. Men endi men kuzatuvchilarga ham anora sizga ham bitta narsa aytmoqchimanki, har doim ko'zingizga chiroyli ko'ringan narsa yo bitta shirin yolg'on, haq bo'l, haqiqat yo bo'lmasam zo'r inson degani emas. Har doim ko'zingizga agressiv, haligi janjalkash bo'lib ko'ringan odam ham va yolg'onga o'xshagan narsa ham, gap so'z ham misol uchun siz bilmagan holatda bo'lishi mumkin, haq bo'lishi mumkin yo boshqa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun kuchli buni o'tirib analiz qilib, keyin kommentariy yozganda ham o'shanga qarab yozish kerak. Men bu bilan o'zimni isbotlash uchun yonimadir. Meni atrofimda 3 yil, 4 yildan beri bunaqa gaplar aylanadi. U o'g'ri ham bo'ldik, siz aytgan haligi aniqi ham bo'ldik. Xalq artisti chiqib gapirgan o'shanda bu gapni. U ham men bitta ishni qilib bermaganimga ketidan bo'lgan, esingizda o'sha paytda aytib berganman. Nu baribir yaxshi ko'ramiz u insonni.
Ustozimiz boshqamiz shuning orqasidan non topgandan keyin baribir hurmatini joyiga qo'yamiz. Manda unaqa jav vijdonsizlik yo'q, unaqa inson. Gapirgan bo'lsam o'sha yerda to'g'ri gapni gapirib, to'g'ri anaqa bilan yorug' yuz bilan o'zim olib chiqib ketganman bu situatsiyadan. No, vaqt o'tdi, hamma narsaga vaqt o'tdi. O'shaning uchun aylanaveradi bu gap. Lekin manga ot tosh. Begunoh insonlar juvormak bo'lmasin hech qachon. Yozishgan ekanda men ayolingiz bilan o'zi yashayapsizmi deb mana screenshot qilib qo'ygan. Siz bilan ayolingiz qanday yashaydi? Hali ham farzandingiz yo'q. Bilasiz, birinchidan shaxsiy masalaga juda ko'p e'tibor qilgan bo'lsangiz, onammi, ukammi, yoki qarindosh urug'imda, yoki xotinimni rasmini hech qayerga qo'ymayman. Sababi nima keragi bor internetda? U mening shaxsiy internetim. Men o'tdi oilaviy narsalarimni umuman deyarli qo'ymayman. Endi bitta narsa, hozir men oila masalasida men yil davomida hech qatga intervyu bermadim. Berilgan savollarga deyarli bermayman va mana shu intervyuda o'zingizlar uchun shu narsani bilib olinglar. Muhtasham 100 yil serialida haligi xotinlari deylik, qaysi bir xotini itoat qilmasa berilgan qonun qoidaga ko'z yoshlar saroyiga badarg'a qiladi, eski saroyiga. Bizda ham shunaqa vaziyat bo'ldi o'rtada. Endi misol uchun meni ham asabim temirdan emasda. Unda yashab ko'rmagan odam bilmaydi. Biz ajrashmaganmiz. Biz hali ham yashayapmiz. Endi hozir o'sha paytda biz deportatsiya qilgandik vaqtinchalik. Ayolingiz uyiga jo'nab ketdi. Uyiga deportatsiya qilib qo'ygan edik. U deportatsiya vaqti tugab, qaytib ham keldi, yashadigan. Endi farzand masalasiga kelsak, farzandni nima uchun shoshmayapman? Birinchidan xotinim o'qishda o'qiydi. Institutda. Men uni oliy ma'lumotli bo'lib, visshe obrazovaniyani qo'liga olib, bitta ishga joylashib, ozgina ishlagan odam, atrofni ko'rgan odam dunyo qarashi ham o'zgaradi. Uy o'qish, uy o'qish unda nima o'zgaradi? Nima hayotda nima go'zalligini ko'radi? Hali xotinim o'zidan 11 yosh kichikina. Hali oramiz 11 yosh. Necha yoshda shunisiga turmushga chiqdi? 19 mi? Yo'q, 21 yoshida chiqdi. 20 yoshida chiqdi. 2021 yoshida ekan. 2021-yil to'yimiz bo'ldi. 2000-yilda biz sevishib turmush qurdik. 7 yil biz gaplashganmiz bu bilan. Men uni maktabda o'quvchilik paytida yoqtirib qolganman. Maktabda o'qiyardi u paytda. No, keyin kollejga kirdi. Kollejini bitirishini kutdim. Institutga kirdi. Keyin to'y qilib, ikki taraf kelishib haligi qildik. Men oilamni hech qachon yomon demayman. Ajrashgan bo'lsa ajrashdim, bo'ldi, amin Allohu akbar. Mana zaks tugadi deb aytish. Nimadan qo'rqaman? Mana kimdir kelib o'ldirib ketmaydi-yu. O'zimni hayotimni o'zim qurishga haqqim bor. To'g'ri. To'g'rimi? O'shaning uchun to'g'ri tushunishsin, boshqa qilishsin. Bu odamlar shunaqa narsa. Inkor ko'zi bilan boqqan kishiga farishta ham xunuk ko'rinadi. Agar muhabbatla qarasang devga, u ham farishtadek go'zal ko'rinadi. Ey rahmat. Biz qo'ldan kelguncha bugun intervyuimiz davomida o'sha internetda bo'layotgan turli xil gap-so'zlarga oydinlik kiritishga harakat qildik. Rustam aka, sizga ham rahmat. Rahmat kattakon. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli muxlislar, men o'zi juda ham sizdan oldin ham ancha-muncha odamlar chiqdi-da, turli qilaylik deb. Men sraz atkaz qildim. Yoqmadi. Haligi topgan joyi muhti professional odamlar bilan ishlagim keladi. Endi shu yerda bitta narsani aytmoqchiman. Mana shu mening intervyuimdan o'zingizlarga tegishli xulosani chiqarib olinglar. Men bu mavzuga ham boshqa qaytmayman va boshqa intervyu berish niyatim ham yo'q. Mana shu oxirgi intervyu bo'lsin. Chunki hamma oxirgi ochiq qolgan savollarga mana siz bugun intervyuingizda javob berib bo'ldik. Bundan keyin demak hech qatta intervyu yo'q, intervyu bermayman. Xullas, kelam sizlarga rahmat kuzatganingiz uchun. Mening fikrim hamcha hammas tushunib oldi o'zi uchun. Intervyu mana shu tomosha qilinglar. Oxirgisi men siz qaytib bo'lmasuga ham qaytmayman. Lekin balki hech kim bilmaydi, haligi bo'yotgan murosalar ertak umuman boshqa tarafga burilib ketishi ham mumkin. Shuning uchun balki yarashib ketarmiz kelajakda. Uni hech kim bilmaydi. Mani hech qachon qarasizlar ham bo'lmagan. I bo'lmaydi ham sizlarga ham sog'lik, omonlik tilayman o'rtoqlar.